Mana vitaminlarga to'la mevalar karvoni kelmoqda. Har birining o'z qobiliyatlari bor. Qani, tanishamizmi? Apelsin, C vitamin karvon boshchisi. C vitamini bo'lmasa, immunitet bo'lmaydi. Shuning uchun karvon boshida menman. Olma ikkita super vitamin tashuvchi. Men A va C vitaminlarini birday olib yuraman. Ko'rish kuchi va immunitet. Kombo paket. Shaftoli teri va go'zallik vitaminlari manbai. Men A, E, C vitaminlariga boyman. Go'zallik, teri va yaltirash hammasi meniki. Kivi, mega C vitamini. C vitaminini eng ko'pi menda. Mega immunitet xohlaysizmi? Ko'proq men bilan tanishing. Anor, temir karvonining himoyachisi. Temir kerakmi? Men bilan yur. Qonni tozalab ko'paytiraman va xolesterinni kamaytiraman. Men banan, vitamin B6 va kaliyga boyman. Men bilan mashg'ulotdan so'ng energiyang to'lib toshadi. Mana vitaminlar karvoni manzilga yetib keldi, bolakay. Bugun qaysi vitaminli qahramonni tanlaysan?